Indeksdagi Harlandda siz atigi 280 ming so'mga 3,5 litr moy, moy filtri, salon filtri, havo filtrini almashtirganingizdan tashqari qo'lingizga mana bunaqa Delfin latta bilan освежитель ham berishadi. Ushbu aksiya Spark, Nexia 3, Cobalt hamda Gentra avtomobillari uchun ishlaydi. Avtodressda dunyodagi eng zo'r balon qoraytiradigan 25 ming so'mdan, BYD va Chevrolet uchun kalit чехол lari 65 ming so'mdan. Bozordagi eng arzon narxi Carmind'dan topasiz. BYD, Leapmotor, Dongfeng, Hongqi hamma Xitoy elektromobillariga kuzov detallarini bundan arzon topa olmaysiz. Agar original yoki kopiyaga garantiyasi bilan olaman desangiz, hammasi shu yerda. Bozordan bundan arzonini topsangiz, narxdagi tafovutni sizga qaytib berishadi. Biz hammaga внимание qilamiz. Deepalchilar ham quruq qolmaydi. Avtograntda Deepal uchun barcha modellarga aksessuarlar, ehtiyot qismlar, kuzov detallari barchasini bozordagi eng past narxdan topasiz. Bundan arzon topib kelsangiz, bu yerda ham xuddi shunaqa. Narxdagi tafovutni qo'lingizga qaytib berishadi. Hammanglarni 15-16 avgust kunlari Indeks avto ehtiyot qismlar bozorida kutamiz. Mana shu ko'chada 50 dan ortiq tadbirkorlar avtomobilga taalluqli bo'lgan aksessuarlar, ehtiyot qismlar, kuzov detallari hammasini shu yoqqa olib chiqib, eng zo'r, eng yumshoq, eng arzon narxlardan sizlarga taklif qilishadi. Avtomobilingizga kerak narsalarni olib olishga imkoniyat aynan o'sha kunlari bo'ladi.